Oltinchi qavat. Prezident tan soqchisining kundaligi. Qissa. Muallif atoqli adib, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Jahongir Muhammad. Birinchi qism. Taychi. Ismim Taymur. Aslida Temur deb ot qo'yishgan. Hujjatimni yozgan odam Taymur deb yozgan. Nega bunday qilgan bilmayman. Ammo o'zimga yoqadi. Temur degan ot tiqilib yotibdi. Taymur esa bitta. Bu ham menda. Faqat prezident Taychi deydi. Bu menga yoqmaydi. Xuddi kamsitganga o'xshaydi. Ammo buni unga qanday aytaman? Haqqim yo'q. Faqat jim turishim kerak. Hatto meni ursa ham. Uning savollariga ham javob bermasligim kerak. Uning soyasi menda. Soya gapirmaydi. Qoida shunaqa. Qoidani uning o'zi buzdi. Soyani gapirtira boshlatdi. Shunda ham oz gapirishga harakat qilaman. Gaplar ko'nglimdan toshib ketmasligi uchun kundaligimga yozib qo'yaman. Aslida bu ham qat'iyan mumkin emas. Bilib qolsa, sudsiz, tergovsiz yo'qolaman. Shart shunaqa va o'zim ham bunga rozi bo'lib hujjat imzolaganman. Kundaligimni prezidentga hujum bo'lsa ishlatishim kerak bo'lgan qalqonning ichida saqlayman. Doim o'zim bilan. Prezident menga juda ishongani uchun birov tekshirib ham ko'rmaydi. Munosabati sovib qolgudek bo'lsa, nima qilishni bilaman. Rejasini tuzib qo'yganman. Biz yashagan joyni Svetlana deyishardi. Domning ostida shu nomdagi magazin bor edi. Biz 5-chi qavatda turardik. Oilada bitta bolaman, oyim va adam maktabda ishlardilar. Oyim rus adabiyotidan dars berardilar. Adam fizkulturadan. Ular boshqa maktabda ishlardilar, men boshqa maktabda o'qirdim. Uyga kelishim bilan eshikni ichkaridan bekitib, balkonga chiqardim. Balkonimizdan tramvay yo'li ko'rinib turadi. Bekatda doim odam gavjum. Odamlarni tomosha qilishning o'zgacha gashti bor. Bittasi stolbaday qotib turadi, bittasi tramvay yo'liga qayta-qayta chiqib, hali u tomonga, hali bu tomonga qaraydi. Boshqasi u yoqdan bu yoqqa yurib turadi. Bir kuni kinoteatr tomonidan 5-6 ta bola bekatga kelib baqir-chaqir qila boshlashdi. Stolba bo'lib turgan bir kishi bilan aytishib qolishdi. Keyin uni turtib-surtib tramvay yo'liga chiqarishdi. Qolgani bir soniyada yuz berdi. Haligi kishi sakrab havoda uchgandek, raqs tushgandek karate qila boshladi. Bir sekundda hammasini tramvay yo'liga tizib qo'ydi. Keyin qayoqqadir g'oyib bo'ldi. Har kuni qarayman, lekin uni ko'rmayman. Ko'rsam ham baribir tanimayman, ammo unga o'xshagim keldi. Adamga karatega o'qimoqchiman desam, aqling endi kirdimi dedilar. Bu deganlari bejiz emas. Meni bolalikdan karate klassiga berganlar. Ikkita qora kamarim ham bor. Lekin maktabda adabiyotga qiziqib qoldim. Adam karatega borasan desalar, oyim bormasin dedilar. Ular har kuni janjal qilardilar. Men she'r yodlardim. She'r aytishni sevardim. Xullas adam yana karate klassiga boshlab bordilar. Karate deb o'ylasam, bunisi taychi klassi ekan. Trenerimiz Taizuan ham deydi. Bolalar Taichuan deyishardi. Bu musht bilan urushning oxirgi chegarasi. Bitta urushda bitirish degani, derdi trener. Aslida bitta chertishda ishni tugatish. Buni usta Chen yaratgan. Xitoyda. Har kuni sokin musiqa ohangida raqsga tushgan kabi harakat qilamiz. Avvaliga zerikarli edi. Keyin adabiyotga o'xshab o'z ichiga tortdi. Har bir harakat sher kabi ohangrabo. Yod olishni sevib qoldim. 3-4 yilda tramvay yo'ldagi odam kabi osmonda uchmasam ham, yozda Tayvanga borib o'qib kelish uchun yo'llanma berishdi. Tayvanda tushundimki, taychi bu katta filosofiya maktabi ekan. Buni odam o'ldirish filosofiyasi deb atagim kelardi. Ammo bu fikrimni aytishdan cho'chirdim, chunki ustalarim xafa bo'lib qolishardi. Ular har qancha faylasuf bo'lishmasin, oxirida gapni bitta keskin chertish, bitta harakat bilan odamni o'ldirishga olib borishardi. Rostdan ham bitta chertishda odamni o'ldira olasanmi? Prezident ishga olingan kuni shu savolni bergandi. Taychi meni ham chertib qo'yma degan gap o'tdimi ko'nglidan deb o'ylagandim. Yo'q, uning ko'nglidan o'tgan boshqa narsa ekan. Sofi. Tayvandan qaytishda ruschani biladigan Ustavun
Siz tomonlarda so'filar o'tgan, ularning hayotini o'rgan, ulardan dars ol, bo'lmasa umring qamoqda o'tadi yoki peshanangdan otib ketishadi, dedi. Bugungacha senga aytgan ko'p gaplarni tushunmading. Agar so'flar hayotini o'rgansang, nima deganimni anglab yetasan. Ustavun meni yomon ko'rib qolgandi, sababini bilaman. Uning shogirdlarini bir tiyin qilib tashladim. Qaysini qarshimga chiqargan bo'lsa, sudrab olib ketishdi. Vun Moskvada ham dars bergan, Toshkentda ham bo'lgan, ruschani yaxshi biladi. Xitoyda o'rganganman, deydi. Undan dars olish uchun hatto Amerikadan ham kelgan talabalar bor. Ko'p shogirdlari turli mamlakatlarda VIP-larni qo'riqlashi ekan. Shuning uchun obro'si katta, o'ziga bino qo'ygan, qiziq-qiziq gaplarni aytadi. Kuch nazorat qilinsagina kuchdir, dedi bir kuni. Agar nazorat qilsang, uni minasan, bo'lmasa ostida qolasan. Nazorat qilyapman-ku, dedim. Yo'q. Kuch seni nazorat qilyapti, bilib qo'y. Tobutingni ko'targanlarning hammasi senga do'st emas. Ularning ko'pchiligi o'zlarini o'ylaganlari uchungina tobutingni ko'taradilar. Uning falsafasiga tushunish qiyin edi. Vaqt hakam, vaqt ko'rsatadi, dedim. U jilmaydi-da, vaqt hakam, lekin u hammaga o'lim hukmi chiqaradigan hakam, dedi. Shunaqa, uning gaplari sovuq edi. Endi esa borib so'flarni o'qigin, deydi. Qaytgach, oliygohga o'qishga kirdim. Taychi bo'yicha o'zimizda musobaqalar yo'q, ammo bu sport turi Olimpiada o'yinlari qatoriga qo'shilgandi. Oliygohdagi domlalarim bilan gaplashsam, boshqa bir mamlakat hisobidan qatnashish mumkin, deyishdi. Har kuni kamida 3-4 soat mashq qilardim. Hayolimdan Tayvandagi Usta Vunning gapi ketmaydi. Sizlar tomonda so'filar bor. Ularning falsafasi biznikiga o'xshab ketadi. Ular ham qavatma qavat ko'kka yuksaladilar. Biz ham. Oliygoh kutubxonasiga kirib, internetdan so'filar haqidagi ma'lumotlarni qidirib topdim. Taychi bütün vücudundaki hislerini hareketlerine bağlayıp kökke o'rmalatadi. Sofularda ham shunday ekan. Ayniqsa samo raqsi taychi hareketlerine o'xshab ketadi. Sofular nafsga erk bermaslik, nafsni jilovlay olish ma'naviy yetuklik deb hisoblashar ekan. Taychida ham nafsni tiyish muhim qoidalardan biri. Sofi uchun bilimni kuchaytirish nafs va g'azabning kushandasi. Nafsni g'oliblik qondiradi. G'azab esa g'oliblikka olib boradigan yo'l. Birinchi ustam shunday derdi. Uning gapi haq. Bugungacha bilim olmadim, ammo mashq qildim. Mashq, mashq, mashq. Hamma narsaning kushandasi mashq. Sofilarga ko'ra, inson qancha ko'p bilim olsa, shunchalik o'zini boshqarishi osonlasharmish. Yolg'on gapirmaslik, o'g'irlik qilmaslik. Bular Tayvandagi ustaning gaplari-ku. Demak, u sofilikni o'qib, o'zini aqlli ko'rsatar ekan-da, deb o'yladim. Usta bunni yoqtirmaganimdek, sofilikni ham xush ko'rmadim. Ular bu dunyo mas'uliyatdan qochib, o'zlarini Xudoga topshirishgan. O'zingni topshirdingmi, demak, yutqazding. Bu dunyoga nima uchun keldik? Vazifamiz bor, uni bajarishimiz kerak. Uni tashlab qochish qo'rqoqlik. Birinchi ustamning bu gaplari ham haq. Har kun kutubxonaga kelib, shu boradagi bidiklarni o'qiy boshladim. Qancha o'qisam, shunchalik soflikka qarshi bo'lib bordim. Bir kuni sport klubida mashq qilayotsam, ikki kishi kelib qoldi. Ular SNBdan ekan. SNB Milliy Xavfsizlik Xizmati, eng kuchli idora. Maktabda bolalarning orzusi esimbishlik bo'lish edi. Ayniqsa niqob taqib yuradigan maska shou bo'lishni istamagan bola bormi? Ninja. Yuzingni ko'rishmaydi, tanishmaydi, ammo sendan qo'rqishadi. Mana kuch nima?